Muhammadjanov endi uni ham ortiqcha tanishib o'tishning hojati yo'q. Bu jangni boshqarib boradi referi. Murod Azimovga albatta omad tilaymiz yurtdoshimizga. Anchagina kuchli jangchilarimizdan biri. Kickboxing yo'nalishida Tarkistan yorqin jang kutib qolamiz. Biri qo'l jangi bo'yicha jahon chempioni, ikkinchisi kickboxing bo'yicha. Zarbdor sport turlari uchun sanda ham anchagina borda kuchli hisoblanadi. Azimov klassik kickboxchilar uslubida boks ham yaqin. Qorin qismiga ikkita zarba, bosh qismiga zarba yo'llashga harakat qilib ko'rdi. Rustam vakili zarba almashinuv yana qorin qismiga zarba yo'llashga muvaffaq bo'lyapti. Middle kick Azimovdan jab. Asanovdan chap qo'l hook. Azimov front kick. Asanov va qo'z zarba almashinuvga kirish kechdi. Ochiq jangga qarab kela. Jangchi chap qo'l ikkita hook amalga oshirildi va bu zarbalar o'tdi. Jang davom etadi. Hook o'tyapti va amalga oshiraverish kerak. O'ng qo'lda cross front kick. Azimovdan low kick. Yana Azimovdan chap qo'l hook. O'tkazishga harakat qilmoqda. Xavfli raqib ham moslashib olishi mumkin mana shunday harakatlarga. Ammo baribir hozircha o'tyapti mana shu chap qo'l hook. Hozir ham o'tdi. Jang davom etadi. Qorin qismiga zarba bu yerda. Rustam vakili bir qancha zarbalar yo'llashga muvaffaq bo'ldi, ammo biroz jahl qilgan holda oldinga qarab boryapti Murod Azimov. Zarbalar yo'llayapti, mana qarang, o'ng qo'lda zarba o'tkazib bordi va zarba o'tkazib borib oldinga tashlangan holatda yana zarbalarni qabul qilib olmoqda chap qo'l hook. Aylanma bosh qismiga u hozir egilayotgan vaziyatda agar zarba mo'ljalga borganida anchagina chuqur nokaut ko'rardik tizzada. Himoyadan ham o'tadi odatda bunday zarbalar. Murod Azimov qarang, umuman qayiqmagan holda hozir backfist amalga oshirdi. Low kick. Kechirasiz. High kick. Low kick bilan javob qaytardi Asanov. Aylanma zarba. Xavfli o'ylayapti, lekin tayyor raqib bunday hamlalarga. Masofani his qilyapti, saqlayapti uni. Tavakkal qilmayapti. Qana huklar chapdan. O'ng qo'l cross qo'llar ustidan. Azimovdan low kick ortidan. Yana bir low kick va birinchi ikkinchi raund boshlandi. Chap qo'l hook yana o'tdi, low kick yana. Oh, Murod Azimov ikkinchi raundni anchagina faol boshlayapti. Ketma-ket zarbalar rost qalqib ketdi. Zarba bermadi Murod Azimov, zarba bermadi. Middle kick Asanovdan. Middle kick Azimovdan, low kick Azimovdan, javob Asanovdan. Superman punch. Sirpanov ketishyapti. Albatta, hozir menimcha endi Timur Muhammadjanov jiddiyroq e'tibor qaratish kerak ushbu vaziyatga. Jang davom etishi mumkin. Qorin qismiga zarba ko'p yo'llayapti mana shu tana qismiga, jigar qismiga zarbalarni Murod Azimov, ammo bu joyida turib qolyapti va bundan Elman Asanov foydalanmoqda. Low kick. Oh, qanday zarba! Kickboxingning o'ziga xosligi do'stlar. Ha, himoyaga tegdi, lekin do'stlar, himoyadan ham o'tadi bunday zarbalar. Oh, chap qo'l hook qalqida va hisob ochilmoqda, qarang do'stlar. Murod Azimov.
biraz imkoniyatni boy berayotgan edik. Biroz zarbalarni ko'p o'tkazib yuborayotgan edik, ammo bir zumda vaziyatni ortga qaytardi, qo'ydi qalqigan va bo'ldi jang yakuniga yetmoqda. Murod Azimov chiroyli g'alaba. Xavotirga soldi. Ha. Ammo chiroyli yakuniga yetkazdi. Anjonli yaqinlarga hammaga salom. В этом бою на втором раунде с нокаутом победу одерживает красный угол Мурод Волкодав.